Bismillah. Shu oshing hech onam pishirgandek shirin bo'lib chiqmaydi. Ha, endi oyijon qadimgi oshda 40 yillik tajribalari bor-da, o'shaning uchun pishirgan ovqatlari hammasi zo'r chiqadi. San ovqating 40 yilda ham o'xshamaydi. Odamlarning xotini er ishga ketayotganda oyoq kiyimini artib qo'yadi. Voy, esimdan chiqib qopti-da, har kuni artib qo'yardim-ku. Bo'pti, yaxshi o'tiring. Hozir. Yaxshi keldingizmi? Rahmat, yaxshi o'tiribsizlarmi? Haligi, mani dadam har kuni ishdan kelishlarida onamga gul olib kelardilar. Juftingizni boshqalarga qiyoslash munosabatlarni sovutadi. Uni borligicha qabul qiling.